aytib bo'lolmayman. Ba'zilarini naqshlarim bilan yetkizdim, yana ba'zilari keyingi naqshlarimda aytdilar balkim. Men hikoyasi bor odam. Hikoyalarim orasida siz biladigan va bilmaydigan men, bilishga arziydigan siz va bilgim keladigan u ham bor. Bu hikoya hammamizning hikoyasi. Her o'ylasam as yodimda bor edingiz, mana bugun huzurimga xush keldingiz. Uyda gal safarda Choch osrimoq bo'lsang agarda Hamro'manga har kuni Allohning nomi sarkarda Sarkarda, sarkarda Yeza ve shaharda Sarkarda, sarkarda Sarkarda yurishlik mahsulotlari Namı dastan qadam yetken hamma yerda bizga hamron nega borsak bu sarkarda. Sarkarda xalqaro savdo cheklik shirkati tajdorligida o'tkazilayotgan xush keldingiz programmasining bugungi soni o'zlaringlarda bo'layotdi. Men Abdulla Abdurahim. Har qanday odamning hayotida esidan faqat chiqmaydigan bir hayot bosqichi bo'ladi. U balkim bolalikda yoki savodashlikda yoki sabdoshlikda degandek. Tushunish tili bilan elib aytganda bugungi sonimiz amaliyotda ta kichik doiradagi bir savolashlar uchrashishi desak bo'ladi. Andaqda men oldi bilan bugun bizga aziz mehmon bo'layotgan suyimli savodoshlarimni bizning bugungi so'rinimizga taklif qilmoqchiman. Qani marhamat. Bugungi aziz mehmonlarimiz Şinjan Kinochilar jamiyatining muavin raisi, andın davlatlik birinchi darajalik artist ve Şinjan Kino studiyasının ataqlıq yosh rejissyori Abdukerim Ablaz. Yani bir savodashimiz aynı vaqtda bizning yoshlarimiz ichida belgilik ta'sir ko'rsatgan yosh aktyor, ataqlıq muzikant Muxtar Abdulla. Kuzum. Şinjan Opera Ömrü'nün davlatlik birinchi darajalik artisti Amina Ömer. Hoş geldinler sağdaşlarım. Rahmat. Bugün biz endi mushu sağdaşlar bilan, yani bu programga qatnashmoqchi bo'lgan sağdaşlarımız albatta bo'la emas, lekin har xil sabablar tufaylidan xizmat va yoki boshqa sabablar tufaylidan bugungi bizning bu yig'ilishimizga, bu programmamizga qatnashmagan sağdaşlarımız bor. Endi hozir mushu Urumchida bor bo'lgan, undan bugungi kunda mushu ishga qatnashishga sharoit yar bergan sağdaşlarımızdan vakil qilib biz bugün bir suhbat o'tkazmoqchimiz. Abdukerim Ablaz tilga elinsizlar o'zini ko'rmasakmi, uning davomli bizga ta'sir ko'rsatgan kulkilik, yumoristik, ta'sirlik epizodlari hozir ko'rayotganda ko'z oldimizga kelib turdi davomli. Undan boshqa boya tilga elib o'tgandek Abdukerim bizga savoddosh bo'lib qolmay, hozir bizning yana faxrlangidek bir tanilgan rejissyorimiz bo'lyapti. U cho'ng kinolarni ishlab bizningki mamlakatimiz ichida va sirtida belgilik ta'sir ko'rsatyapti. Biz bundan pek faxrlanamiz. Sen to'g'riliq gap bo'lganda oldi bilan sen ko'rsatmoqchi bo'lgan bir parcha rasm bor. Sen o'zing bir ko'rib baqqin. Bu bizniki Amina soqurchi bo'lishdan azroqli burun biz tushgan bir rasm kim bu? Maktabda bir faoliyat bo'lgan kuni olaymi va? Men bu taq burtlarimmi yo'qki? Turtimi xatta atmagan, o'zim manchi deb atmagan. Petet vaqtimga. Senmi batıl bo'lasiz o'sha vaqtda? Nega ketgan bo'g'oy? Amina ko'ra ko'rib qolsam. Bu Voy, elqaq berib keladi, yo'qib ketdi. hozir kirmadi. Hozir kirmadi. Abdukerim Ablaz maktabdan vaqtidan boshlabla darslardan oitdi aktiv savodoshlarimizning ichida yolg'iz rol ilishtilar emas, shu yeziqchilikda ma'lum iqtidorga ega bir savodashimizda shu chog'da bizga davomli epizod topshiriqlarini berdi. Epizod topshiriqlarini berganda bu Abdukerim kitobini o'zi yozdi. Uning ichida bir necha savodashlarimiz menmi yozatdim, yana bir necha savodashlarimiz bor, o'zimiz yozib, o'zimiz o'rlay oladigan. Shuningga bu Abdukerimda hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi. Keyin mana shu maktabda shu tirishchanligining ta'sirida
Abdikerim o'zi jamiyatga chiqqandan keyin nurg'un asarlarni o'zi yezib, o'zi rejissyorlik qilib, ish qilib sanab baxsam 100 dan oshadi kasab o'ynagan epizod. Aşırı ki. Mening bunda oddiy statistikam qaraganda komediyalik bo'lsin yoki ta'sirli asarlarim bo'lsin, men 100 dan oshadi ekan deb faraz qildim. Shu maktabda shu yeziqchilikda shug'ullanganning foydasi bor deyman shu. Ha. Eşçilik bunu da ziraat köküden ma'lumda. Şu bizim kökümüzle terbiyeli. Epizod topshirig'i berib, har kuni bizga esimda qilishchi bir nechadan har bir o'quvchiga birdan Künde 3'tün 5 kişi oylap duran Ertesi etdiganda o'ynash kerak. oynaş gerek. Bunda kuchli imtihonlar bo'lyapti. Shuni ichida bizda 21 savodashlarimiz rol taqsim qilib kelsak yetmaydigan ishlar bo'lyapti. Sen şu vakti da dostluğa bir şiir yazıp koyup tükense, şu vaktin şeraitideki şiirti, hazır mısın Maço? Sen biz o vakti da Amine Evlen, ben köpünce yazgan etotunda Amine Evlen işkimiz bunu oynayıp. Oynagandaki vaktimde işkin aldı ki, münasibetin kandalık yeni kadar sabahtaştığına vakti. Şunu ben Amine Evlen sen de ettim, sizden şurada vakti. Shu tushdan boshlab kechgacha har bir o'quvchi bir taldan vanjang epizod topshirish uchun yozadigan gap, kechda savodashlar yig'ib taqsim qiladigan gap. Bu Abdukerim meni Aminani Muxtarini taklif qildi, meniki Abdukerimni Muxtarini Aminani taklif qildi. Bo'lganda sinfda intayin qaynam tashqiliq bir reps maydoni hozir o'rinlar yetishmayotgan, sen tuttumani qolay deyotgan. Ba'zida hatto tankechiga rep chiqib ketgan vaqtlarimiz bo'lgan. Tanat kişi Ertesi çokum ettiğinden düşükçe 4 saat şu ders vaktida biz birden özümüz yazgan, oynagan epizodlarımızın tapşırımızda 4 saat tas kalı diyetme gelip. Şu jarayanda Abdukerim'nin savaşdaşlarımızdan hemisinden epizodlarına aitti. Yaxşı çıkarttı. Bu mu? Buna hazırki rejissörümüz Abdukerim, Katarlık savaşdaşlarımızın şu çağdımı epizodları nəhayət ölçəmgi layiq, yaxşı çıxartdı. Hazır oynasak, əsli bayağı Abdukerim degəndək, şu dərəx köküdün degəndək, şu vaxtdakı asası nəhayət puxt ikəndə. Şu yaxından beri ki, əhvalından bəlkім bir iki bizmi jiqaliq aloqalashmay qoldi, bir 3 yil bo'lib qoldi. telefonda alaklaşıp da 2-3 yıldan beri ben de bilmem. Hizmet nayeti ciddi elbette şunda buluyordu. Müş 2-3 yıldan beri ki ahvalım bilen qayta bir tanışıp çıksak, kozamı bilmeydi. Ben 2011 yıldan 2012 yılgacha Beijing Kino İnstitutu'ndaki rejissörlük bir okup geldim. Okup gelgendik ki biz kino rejissörlüğü. Şu jarayonda onundaki ben qaytib kelgandan keyin qaysi bir programmada meni ziyorat qildi shu. Ziyorat qilgan vaqtida nurg'un odamlar siz zot bir kinochisingiz bo'libdi. Kinoga bizni taqozo degandek gaplar bo'ldi. Bo'lgandan keyin men shu bir va'da bergan. Men sharoit pishib ketilgan vaqtda cho'qim shu bir kino ishlayman. Onun ustiga o'sha deb o'tib ketgan keladi, ammo kino degan narsani boshqa qarindosh millatlarga qaraganda bizning tushunchamiz kam. Biz shu telefonda suratga olganda mı kino deymiz. Çoğrak aparatı suratga olganda mı kino deymiz. İş qilib ko'ngil olgandan emmisi kino deymiz. Hikayesi var ama kino deymiz. Bunda emas. Emniyet bu bundan emas. Ama kino desek bu xalqarалық hukum. Bu kino memleketning ichi hem sirtida hem de şu xalqarada e'tirofga erishadigan bir narsa bu. Yani şuna bizdeki şu bütün Şinjan boyunca mayli her millat xalqidan bo'lsin, hozirgacha bizning kino ishlaydigan rejissyorlarimiz onu yetmaydi. Bu bizning aytiliq kam bo'layotgan narsa shu. Ham bu boshliqni to'ldirmasak bo'lmaydigan bir boshliq. Bu kino hamda xalqaro hukm dedik, hamda televiziya teatri deymiz. Televiziya teatri masalan davlat tilida Lianshuju, undan keyin Shiniju, ondan Dianshuju deb necha xil turligi bo'ladi shu. Ya'ni buni bizning odamlar kino deb qaraydi. Ondan bu cho'ng kinoda hamda bu ishlayman deb ishlaydigan narsa emas. Buningki nurg'un o'tganlar bo'ladi. Masalan Abdum rayonining, undan keyin markazning ham yana munosabatlik o'rlarimiz yo'llagandan keyin ma film olib bo'ladi ekan, ma haqiqatan yaxshi ekan degandan keyin ishlaydigan narsa. Balkim ben ishlagan shu 90 minutlik bir kino. Endi bunday aytganda kinoxonada qo'ydiganda kino deb turlar hozircha. Rasmiy o'lchamdagi kino. Ammo 90 minutlik kino degan narsa, bunday aytganda mushning kim
shu mablag'ga, sağlam mablag'ga balkim 40-50 qism televiziya teatriga ishlagan bo'ladi. Televiziya teatri bilan kinoninki suratga ilinish o'xshamaydi. Aparat o'xshamaydi, chiroq o'xshamaydi degandek. Va kaza. Endi bu kino bunday aytganda adabiyot san'atiniki eng yuqori bosqichi. Ham bu nihoyat bir qiyin bir tema ekan shu. Endi boyam sen sording, yaqinda nima ish qilyapsa deb. Men shu iliqi boyam degandek, iliqi va'da berganimdek iliq programmada. Men 2016'dan başlap tayyorlik qilib, Ko'ylindi qarindoshlar bir film ishladim. Bu hozir Shinjongning kamerda qo'yildi. Onun bu filmninki Piyofan deymiz hanzurcha. Setlishi butun Shinjongda rekord yaratdi. Bu bakmagan bir rekord bo'ldi-da. Mush mamlakatning ichida emas, Shinjongning o'zida qo'yildi islom hozir mamlakatning rekordini yaratdi desak bo'ldi. Hamda bu cho'ng dapiyaladek undaq emas. Mush Shinjongning ichida ishlagan kinoning ichidagi oldin qatorga o'tdi bu. Asli bu filmni mush 3-oyda bütün memleket boyunca koymakçı toq. Ondan keyin men o filmni ishladim, ishlablam. Yangi Jungo qurilganligining 70 yillik atab ishlagan. Bizniki Shinjong Urapın rayonidagi markazga so'qsitdi. Topshirgan bir film, uningmi rejissyorligi menga tushdi. U mu cho'ng kino? Bu mu cho'ng kino? Bu hamda bu filmda 2 oy ichida 45 kun ichida 25 ming kilometr yo'l mandik. Yo'lni men o'tib sonunda. Bizning bu bizniki shu Sovet kilish korpusumizda shu vaqtda bir 200 yaqin odam bor. Bu janub, shimol, eng chiroyli manzaralarning hammani oldik. Endi bu film Ko'ylindi qarindoshlardan keyingi 2-chi qatim ishlagan cho'ng tutki kinorim. Shinjongning go'zalligini tashviq qilishni maqsadsiz. Asosliq bu filmniki nima desam, mazmuni bu naqshsulluq film. Masalan biz Bog'laybo deymiz. Bollywoodniki filmlari bor, Hindistonniki. Bizda hozirgacha shu yaqinqi zamonda bizda naqshsulluq bunday cho'ng tutki kino ishini boqmagan. Qashqarg'on deslar bizning yani bir söyümlük savaldışımız yüksek isimizga kelib qoldi. Yüksek meselesi biz bilan şu programga qatnashmoqchi. U hozir o Aqso'ning Avat noyisida şu yerda turib xizmat qilyapti. Hozir 2 yildan ishib qoldi. Uningki xizmat aktivchanligi intayin yuqori, balkim yana 1 yil turishim mumkin deb. Lekin hozir bizning shu yuksak Shijoatxon qatorliq bir muncha savoldoshlarimiz bizning mush programmaga o'zining eng yaxshi tilaklarini tilab evatib ekan. Men shu sizlarga shuni qo'yib bermoqchi hozir. Ko'pchilik yaxshimisizlar? Ben Yüksek Şicaat, savaqdishim, yaqin sirdishim, uzun yillik xizmatdishim Abdulla Abdurimning mush programmasiga birinchi bo'lib qatnashishim kerak edi. Sizlar bilan suhbatda birga bo'lg'im bordi. Lekin tuvanda xizmat qilish sababidan mush programmaga qatnasha olmay qoldim. Sizlar orqali Abdulla yetakchiligidagi xush keldingiz programmasiga qatnashayotgan savaqdoshlarimga, do'stlarimga qizg'in salomimni yo'llayman. Hamda mush programma orqali keng tomoshabin do'stlarimizga salomni yo'llayman. Bu programmaning yaxshi programmaga aylanib, xalqimiz uchun ma'naviy oziq ato qilishini chin qalbimdan umid qilaman. Ko'pchilikka rahmat. Rahmat. O'zingizga rahmat. Teşekkürler dostlar. Kalkışım Abdullah'ın hoş geldiniz programımız arqılı ustozlarga ve savaqdaşlarga, şundaqla keng tomoshabinlarga samimiy salomimni yo'llayman. Dostum Abdullah, programmalarning kundan kunga utuqliq bo'lishini tilayman. Hoş geldiniz dostum. Yaxshisilar ko'pchilik. Men Qashqar viloyatlik Naqshsul teatr o'ngining artisti Nilufar Turg'un. Savaqdishim Abdullahning hoş geldiniz programmasi orqali ustozlarga, savaqdoshlarga va keng tomoshabinlarga chin yuragimdan salom yo'llayman. Savaqdishim Abdullah, programmalarning kundan kunga yaxshi bo'lishini chin dilimdan umid qilaman. Hoş geldiniz. Rahmat. Dostlar, yaxshimsizlar? Savaqdishim Abdulla Abdurimning xush geldiniz programmasi orqali do'stlarga, savaqdoshlarga, keng xalqimizga samimiy salom yo'llayman. Ham bu programmaninki o'ngishliq, ko'ngillik, yaxshi programma bo'lishini chin ko'nglimdan umid qilaman. Toz uxlabdi-da bu, ha. Yaxshimsizlar ko'pchilik. Bu kim bu? Men Abdulla Abdurimning oliy maktablik savaqdishi Xamtuz Mehmet bo'laman. Savaqdishim Abdulla Abdurim yetakchilik qilgan Hoş geldiniz
programmasi orqali sizlarga cho'nqur salomimni yo'llayman. Rahmat. Çaş güzelleştirişdeki bösüş karakterlik mahsulat serkerdi çaşını bir qitimdili yuyup qaraytı suyuqlığı çeçinizin canlıq patıraq qılıdı, rengi öңlaydı. Tərkibideki odamga ozuqlandırış cəvri çeçinizin texmi sağlam qılıdı. İşiltiş intayın qolaylı. Çaşını bir qitimdili yuyuş, boyaş maqsadiga yetalaysiz. Serkerde maxsus siz üçün işlən. Bu tish asrashdagi bösüş xarakterlik mahsulot. Tish asrashning eng yangi, eng unumli mahsuloti borliqqa keldi. Sarkard aql tish pastasi tish quritlashdan oldin olib, tish sog'lomligingizga kapolatlik qiladi. Aqlli kishilarning tanlashi Sarkarda aql tish pastasi. Uyda qol safarda Qoch osrima bo'lsang agarda Ko'rayotganingiz Sarkarda xalqaro savdo cheklanish shirkati tajdorligida olib berilayotgan Xush keldingiz programmasi. Men bu 1-2 yildan beri bir necha naqshlarni anglab qoldim. Bu naqshi to'g'riliq gap bo'lganda, hamda naqshi aytolmaydi degan gap emas-da bu. Bu naqshi aytolaydi. Bu maktabda bizning sinfda 21 savodishimizning ichida hatto ha deyolmaydigan bolalar bor edi naqshda. Aş bir savodishimiz Baldulam chekinib ketib qolgan. İmtihanda, naqshi imtihanida ayting desa hechim aytolmay kipina kelginjon do'stim degan naqshi hammamizni kuldirib o'tgan. Shunda bolalar bordi, ammo uning ichida yana naqshi darsda alayda natijasi yaxshi bolalar bordi. Shuning ichida mening esimda qolishicha sinema natijang yaxshi. Sinfda sen Abdukerim Abliz, Amina Ömer, andın Abdukim Qazi, mush bolalarning çünkü maktabda bizga davomli qilgan Meyshin Chanfadi ders o'tdi. O'qituvchilarimizning hammasi Meyshin bo'lganga o'qituvchilar. Shu chaqda hatto menmo tas qilibdi bu imtihonni mushu Shinyuekoning imtihonisidan mening ovoz sharoitim toza uning to'g'ri kelmaydi ekanda. Ondan bir amallarni o'tdim. Ammo shuning ichida sinema natijang yaxshi. Meyshin Chanfadi ovoz noydi jaranglik. Unda bo'lgandan keyin hozir naqsh aytish noyat tabiiyda, lekin shu keyin xizmatniki xarakteri balkim atrofda bo'lgandan keyin Kinochilik ishlari. Texim ko'proq vaqtini kinochilik ishlariga ajratgandan keyin balkim epizodchilik ishlariga ajratgandan keyin naqshida to'xtab turgan bo'lishi mumkin. Agar sen naqsh aytgan bo'lsang, seninki lekin Aminaning naqsini anglaymiz deb shu aytmagan. Menmo sendan bir xo'shligim bor. Agar sen epizoddan chiqarding, kinodan chiqarding, naqshidimdan chiqarayotgan bo'lsang, men deb meni oyog'iga Hozir bu o'rnini tepsam mana bu o'rnini tepsam. Shu maktabda men noyat bak havas qildim-ku, o'sha ovozi jaranglik, yo'riq bo'lish kerak. Meyshin Chanfadining o'lchamlik talablari bo'yicha. Ulug' islar yetalaytinglar. Shu vaqtida bizga naqshlarni bo'latdi. Har bir imtihonga mushu naqshga tayyorlik qilsa deb. Shundami muxtar? Har birimizga birdan naqshni, ikkidan naqshni imtihonga tayyorlik qilamiz deb. Men qancha qistam ovozim o'sha kagilmaydi. Senin belki yumuşak mısın? Her şey yumuşak. Bu vaqtida ovozimiz biraz yuqori temene ki. Esimdami kelib bizni teslabda men bir nechimizni Juha deb bir muzik fakultetiga bir o'qituvchiga chiqmagan. Boshda Mayra Qosim darsvadi bizga fakultetda. To'g'ri. Ondan keyin bizga Juha deb pashmalim darsvadi. Vaga vaqtda butunlay shu Meyshin Chanfadilar shu vaqirab chiqfanning tepsida ichvetgidek shu tashla qiladigan. Ovoz. Aş naqshlardan biraz isim bormi? Faqatli yo'qdir. Mening esimda bor. Shu vaqiraydigan naqsh adash bu hamma narsa vaqirsidan cho'pon bo'psiga shu asla taqim cho'pon bo'psiga. Ashvaqtiki bunda bir topshirilgan naqshlardan bir ikki misra bir hozir buni ovozimni jarangliklarni bir ko'rsatib qo'yaylik biz do'stlar. Hozir ovozim chiqmaydi men ama bilan. Chiqdi to'g'ri. Çağırçalaylı. Mana bulbul vayada qag'inin tirib sen turdun. Başta yo'q yerda aytib olamiz bu naqshni. Bu naqshni aytib qo'yishim bir sabab qanday bo'ldi desang, endi alog'in bo'ldi ekan, bolalarning to'yi bo'ldi ekan degandek. Nechaga bo'lsam, buni deb bersang, riyosatchilik qilib bersang, buni qilib bersang deb, bunisi men kino bilan shug'ullanayotgandan keyin bo'lsa degandek, buni rasmiy ekranda bir nakli kino qo'yib bergan olmayotgan jo'p to'yga. Shunday bo'pti deb, bolalar aytmoqsan bo'ldi dedi, senmi ba'zi chatpirding. Ancha muncha. Shu uni buni ma'mi bishini mushtalibdi. Ancha munchalik aytib qo'yganim asos bo'lgandan keyin, anidan Nurg'odam xo'sh qizim bo'ldi ekan-ku.
Aldığım bir moğunçılık ama ko'nglim batib, necha ming ko'nglim qo'yib qo'ygandim. Ha, naqshidan bir ishkini aytib bersa, alam xo'shal bo'ldikin, bir umr unutib qolmayman. Shuning turkisida men naqsh aytib qoldim. To'g'ri bu, masalan sen bir yak borsang, bir so'rilg'a masalan bir cho'ng bir faoliyatlarga taklif qilib, to'ylarga taklif qildi desak, shu yerga borgandan keyin albatta sendan bir san'at kutadi-da ular. Sen onun ustiga burungi bu diyansin chalibdi, sen naqshni aytding, men jazguni chalibdim. Hozir endi u jazguni birga kelib chalg'ini bo'lmaydi ekan-ku. Ya kinoda bir ko'nglim deb qo'yib qo'ydim. Bo'lmaydi ekan, kinoxonaga boshlashim kerak ekan. Endi vaqt shu jazgu chaldig'ini esim bo'lsa qo'ydi-a. O'sha insonda bor meni birinchi aldinglar. Tunishgatim oldim. Diyansin chaldirishdi. Bu maktabdagi vaqtimizda sen bu müzik çalırsa, ben bu bek amra bu to'y kunida to'xtabdi, men men deb berayanda. Maninki yangi diyansin chiqsalam qichqisdan qo'yyapti. Asli biz bir to'yga buni bilan birga bormoqchi. Shundan bu bizga va'da qilib qo'ygan. Shunaqmi? Va'da qilib bo'lib, palon yerda bir yangi diyansin ketdi degandan olib bu to'yninki ishini ketdi. Shundan beshim qopdi. Qo'shqa qo'y burundan bor degan. Shu kechib ketgandan keyin beshim ketib bu diyansin chaldigan odammi yo'q. Sen qarsam ancha-muncha ko'rib olganmismi? Ha, qarab, Abdulla chaladi ekanda, men ganchi deb turib olgan. Bir kun seni oldidim, bunday insonni. Ko'ngilga sep qo'yapti ekanda, bu shu chalalaydi ekan deb. Shuni bir kuni yakshanba kunida tursam, bu ganchi chilib ketsan ya. Aldirash kelib, adarash deb chandurmay beoyan qilib qo'yib yuborman desam, qatta urmaydi bu. Yo'q deb turib oldidim buni. Backpage Diyanchtayda bizning bir akamiz vardı, shu aviga chiqib bir televizor ko'rdigan bo'lib qoldi. Backpage kino deb yaxshi kino ko'ramiz, Lushan ko'rgan vaqtimiz bor. Deganda shuni men tuttiray desam, jura tomoqni tayyor, men seni mang'uzma yopirma dedi-ku. Santana yopirmadi. O'chaqda Santana Bakmudibdi. Santana vaqt chiqib olsa, men bolalarga o'zimiz ko'rishib, beshimizni chiqarib, "Ben tamamda." Shu qo'limda so'rab chiqqanda qarsam, rost kechat Santanadan bir turib, deyanishdagi bu mashinada boramdiq desam, "Seni izzat obro'yingni qilmasam bo'lmaydi" deb. Nima qilib mashinaga chiqdik. Zalga Jo'zmandan kelib, Chinqacha kelib o'zlari qildigan vaqtda u denzchi yo'q. Abdukirim Dumbaqchalikda bizlarga darsdan sirtilgan kasbimiz-ku bu. Shuning bilan biz Dumbaqchalikda ekan, oyada hamma narsa tayyor bo'lib qopti, oshtomoqlar tortilib qopti. Tansi o'ynaydigan tayyorlik yangilarini turib tursa, denzchi chalgan odam yo'q. Meni osh zalga akirganda oylanib qoltas qoldim. Hammasi menda qarab turdi. Bu apriplim yer bu o'tag'izib qo'ydi. O'tag'izibla e'lon qilyapti. Bizning atoqli denzchichimiz, Royal Mahirimiz Abdulla keldi. Hozir ishni boshlaymiz degan xalqlar vaqtida Abdulla Abdurim kim o, Abdukirim Abdukirim kim o, Muxtar kim o, Ahmet kim o. Biz uqmaydigan vaqti bu. İşte tanıştırıverdi. Men bu hayron qoldim. Shuning bilan ishida necha mana tilaverdi. Abdulla ko'zimga olaydi. Lekin u chaqda endi hal qilg'ich vaqt kelib qoldi. Yumdoq qilsa desam bo'lmaydi-da. Oldimda o'sha diyanchichim turibdi. Yamaha yo'g'ar. Yamaha o'shkida bir diyanchi bor. Ma'vat tutadigan. Eng oddiy lekin shu to'yning oyisidan chiqadigan jazolarim boshqa shunda chiqarsa bir ovoz qadarimiz bo'lsa shuni bag'langan bu. Bu konu diyanchichim chaqirdi. Shuni bilan boshlab qoldim. Bir pauzani keltiribla qolganimizda karim yo'q, xotinimni naqshi etib qoldim. Vay o'ynab ketdi. Aram turibdi ekan. Mash o'ynab, talab. Oy degan sirma no'ch bo'lib qolgan sir chelib, bo'chilyapti, jazguni men chilyapti. Shu kundan boshlab denzchi chaladigan bo'lib qoldim-da, men bu yerga berib. Abdukirimga chep ketdi mushtat. Chazim bo'ldi. To'si bir qozasi. Cho'psi chiqib ketib qoldim. Haqlar tans o'ynayotgan odamlarga tegib ketdi. Ha, hech qisi yo'q. Bizning birinchi mening muzik chalishimga sababchi bo'lgan bu. Lekin asos sababchi mana bu. Shu vaqt qechib ketgan emasmi? Qechib ketmagan bo'lsa, balkim sen bilan yana seni aldab topolmaslik mumkin edi. Ya shu vaqtda sharoit yaxshi shay. Har holda bizlarga mayli qanday bo'lsin, shu vaqtdan tirishchan kelamiz deb qoldim men. Shu vaqtda bir to'yga olsak, shu 100 qo'y, 150 qo'y, shu to'yni bo'lgan odamga berdi. Bizga shu vaqt shu 10 qo'y pul verantiki. Bir basat. Lekin shu vaqt 10 qo'y pul jiq pul. Bir ishimiz endi uydan keladigan pul shu vaqtda shu odat normal vaqt 30 qo'y. Bakrak kuchab ketsa 40 qo'y. 50 qo'y kelgan bolalar qizlar talab qo'ydigan vaqt. Bizlar iqtisod savoqdashimiz bormi? Pul kelgan kunni bolalar. Pul kelgan kunni o'chib ketdi. Shu.
Mektepte kızlık işlercik buluttu. Adaş, meşin çanfadan akşam itpedi sen de bulmaysa. Aran ötküzmezsen bu kez yanlış yakıldım. Çünkü etmek kutlanmaydı gelse. Meşin çanfadan kanun aşağı. Yanda olsa, emisi duttam teyak koyga, duttal bir nakş etpe. Ama onda olsa isim kelgende acaba ciddilik oldu lan. Sonra tamamlandık bende. Tibabet tarihi materiallarda zencevil, cildi yelimi, kahve uruqi qatorliqlarning choch chiqishni ilgari surib, bosh terisiga namlik yetkazib, chochni yiltizdan quvvatlaydiganligi xotirlangan. Sarkardi şirkati bu xil o'simlik materiallarning afzalligini bayqab, Sarkardi shifoiy yurishlik choch so'pillarini choch asrashni maqsad, sog'lom chochga ega bo'lishni orzu qilganlar sundi. Choch so'pillarini tanlaganimizda bexatar sifatligini tanlashimiz kerak. Chunki choch demak beshimizga toj demakdir. Sarkardi shifoiy xom zanjivil g'uli yurishlik choch so'pillari. Yetkada uyem bolsa olmelik begim bolsa Oğlum hatır cem bolsa vay sargı Tırıkның zağısı bolsa Oğlum hatır cem bolsa vay sargı Tırıkның zağısı bolsa Almanarın hendek mu vay sargı Söyge yarın mendek mu Akşam badın melenge Bargın yemdi kıldın mı İşlerim kavak gitti Vay sargı Oyvanmay sıkıldın mı İşlerim kavak gitti Vay sargı Oyvanmay sıkıldın mı Ah değmen, yine değmen Vay sargı Yine değsem kile değmen Ben ilik mağanda Altıncı ay var özlük Babamı da Ben ilik mağanda Altıncı ay tmaz edeyim Bişim vakiller düşkende Can kar kız Atam özü bolsidim Bişim vakiller düşkende Can kar kız Atam özü bolsidim Minnin işki ayrım var Biri alim, biri zalim Birige anç meylim yok Can kar kız Biri ko'nglimdeki yarim Birige anç meylim yok Can kar kız Biri ko'nglimdeki yarim Biri ko'nglimdeki yarim Uyda
Haydagan saferde Kaç asrıma bulsan egerde Hem